Davlatlar tashkiloti rasmiy statistikasiga qaraganda dunyoda 3 xil muammoni hal qilish nihoyatda qiyin. Eng birinchisi bu ayol kishining rashqi, ikkinchisi bu narx-navolarning o'sishi, uchinchisi esa bu parkovka masalasi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va New Yorkga xush kelibsizlar. Biz bilamizki, katta shaharlarda eng jiddiy muammolardan biri bu albatta parkovka. Mana shunday qilib parkovka qilish hozirda ayniqsa New Yorkda bu juda ham jiddiy muammo. Birinchidan parkovkani qidirishingiz kerak. Bunga ba'zi soatlab vaqt ketadi, ko'p pul ketadi, yoqilg'i ketadi va qolaversa shaxsiy janjallar bo'lishi mumkin, chunki uydagilar ham tushunmasligi mumkin. Nima uchun siz 3 soatdan beri parkovka qidirib yuribsiz? Qolaversa boshqa haydovchilar bilan ham muammo bo'lishi mumkin. Lekin New York shtatida istiqomat qiladigan bizni vatandoshlarimiz O'zbekistondan ushbu parkovka bilan bog'liq bo'lgan muammolarni hal qilish uchun maxsus applicationni yaratishdi. Ushbu platformaning nomi Parkable. Hozir dunyoning bir necha mamlakatlarida, xususan Amerika Qo'shma Shtatlarida ham Uberga o'xshagan, Applega o'xshagan, Mercedes-Benzga o'xshagan, Googlega o'xshagan kompaniyalar o'zlarini alohida bir maxsus o'sha haydovchisiz avtomobillarni joriy qilish loyihalari bo'yicha ishlashyapti, ish olib borishyapti. Juda ham katta mablag' ajratilgan bu loyihalarga va jiddiy loyiha hisoblanadi va bemalol o'sha bashorat qilib aytish mumkinki, keyingi 5 yildan 10 yilgacha albatta ko'chalarimizda o'sha haydovchisiz mashinalar ham keng harakatlanib boshlaydi. Lekin haydovchisiz bo'lganligi uchun mashinalar ham ular ham ba'zi parkovka qilishga, bir muddat bo'lsa ham to'xtab turishga ehtiyoji bo'ladi. Mana shunaqa holatda biz Parkable'ni aynan o'sha yaqin kelajakka tayyorlamoqchimizki, shunaqa haydovchisiz mashinalar to'plami uchun ham, sistemasi uchun ham Parkovka unaqasini, vazifasini aynan Parkable'ga o'xshagan sistemalar amalga oshirib bersin. Katta rahmat. Har oyi New Yorkda pochta tarqatadigan mashinalar noqonuniy parkovka uchun 15 ming dollar shtraf to'lashar ekan. Aytgancha yaqinda o'zim pochtami muddatdan tashqari 3 kun kutdim. Nima yemdirdim? Battar bo'lishsin. Amerikalik kinorejissyor Woody Allen o'z vaqtida shunday degandi: agarda odamni qanaqaligini bilib olmoqchi bo'lsangiz, demak uni parkovka qilish jarayonini yaxshilab tomosha qilinglar. Qadrli do'stlar, sizlarga katta rahmat. Mana shunday ajoyib platformani yaratdingizlar. Ushbu Parkable application mana shu yerda New Yorkda yashaydigan barcha vatandoshlarimizga nafaqatgina bepul va tez ravishda parking masalasini hal qilib beradi va ba'zi birlariga agarda parkovka qilishni o'rgatib qo'ysa ham nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Dunyo tarixidan ma'lumki, o'z vaqtida barcha ixtirochilar, qolaversa yangilik yaratayotgan insonlarning ustidan odamlar kulishardi va ularni ixtirolariga unchalik jiddiy munosabat bo'lmas edi. Masalan, Alexander Bell telefonni ixtiro qilganda, Thomas Edison birinchi lampochka va telegrafni ixtiro qilganda, 100 dollar kupyurasida u insonni rasmini ko'rishingiz mumkin, Benjamin Franklin o'z vaqtida chaqmoqlarga qarshi uskunani va qolaversa aysberglarni topish bilan bog'liq bo'lgan uskuna va eng birinchi detektorlarni ixtiro qilgan paytda unga hech kim e'tibor bermagan. Bilasizlar, Leonardo da Vinci esa eng birinchi tikuv mashinalarini ixtiro qilgan. Qolaversa Nikola Tesla o'z vaqtida robototexnika va masalasida hamda yo'nalishda eng asosiy inson bo'lgan. Ularning ustidan hamisha kulishgan va hech qachon ularni ixtirolarini jiddiy deb qabul qilishmagan. Natijada aynan mana shu ixtirolar bizni har kungi hayotimizda bizga juda ham kerakli deb hisoblanadi. Bizni o'zbekistonlik vatandoshlar ham bir yangi ixtironi bizga taqdim etishdi. Ya'ni Parkable application. Ushbu platforma orqali eng qiyin muammolardan biri bo'lmuş parking masalasini biz hal qilishimiz mumkin va u yigitlarni biz mana shu videoning tagiga like qo'ygan holda qo'llab-quvvatlashimiz mumkin. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Dislike bilan adashtirmagan holda. Nima yemdirdim? Mr. Otabek TV kanalida hamda New York shtatida ko'rishganda ko'rishguncha.